Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Losha Minecraft. Bugun biz mana One Block'da yashab qolamiz. Men One Block'da 100 kunlik challenge boshladim. Shuni endi elita qismga bo'lib chiqazaman bolalar. Har bittasini ko'rib tomosha qilib turinglar. Qani bo'lmasa biz ketdik buni buzishga o'tib ketamiz. 100 kun ichida biz kuchayib oxirida zo'r bo'lib ketishimiz kerak. Maqsad shu. Balki endi portal narsalar chiqsa endi drakon yoniga borib o'ldirishga ham harakat qilib ko'ramiz. Mana ana qilib qo'yishim kerak ham bor-ku, nechta o'ynaganimni ko'rinadigan qilib qo'yishim kerak. Uni birma-bir hisoblab o'tirish qiyin-da. Qilib qo'yarman, shunaqa ko'rinadigan hozir. Nima, yaxshiroq narsa chiqmayapti. Faqat loy chiqyapti. Yaxshi, daraxtlar ham chiqib tursa ko'proq. Daraxtdan yaxshilab hamma narsani ko'p qolsam, keyin bo'ldi, daraxt ham kerak bo'lmay qoladi. Daraxt, loy. Hozircha hech narsa chiqmadi boshqa. Sekin zonani sal kattalashtirishdan boshlaymiz. Menimcha 100 kun ichida buni katta mer qilib yuborsam kerak. Tekis mer. Urga tushyaptimi? Menimcha men merni boshlaganimda sal kechroq boshlab qo'ydim-da. Qaysi blok edi? Bunisimi-da? Mana shuni qo'yib qo'ygan, buni chalg'itadi. Mana shu o'rta tursa bilinib turadi, mana shuni o'rtasiligi. Buni yo'qotib qo'ysam bo'lmaydi-da. Zona kattalashtirib olishdan boshlaymiz. Tushib ketib qolmayman-da. O'shanda zombilar chiqib qolsa ham bilib bo'lmaydi. Endi bitta ursa tushib ketib qolsam ham yaxshi narsalar bo'lsa yonimda tushib ketib qoladi. Xo'p, taxtamiz yetarli. Taxtadan ham quraveramiz uyga. Normalroq narsa bersa-chi, sunduq chiqmaydimi? Qanaqadir zo'r narsalar berib. Xo'p, biz kunni ko'rdan yiqib qo'yamiz. Nechta o'ynaganimni. Qayerda mana shtamidi? Mana show displayed. 6 kun. Ha, anaqa bu server yaratgan odam command blok bilan nimadir qilguncha 6 kun ketib qolgan. Bo'ldi, shu 6 kundan boshlaymiz. 106-kunda tugatamiz-da. Nimaga boshqa narsa chiqmayapti? Faqat shu loy, daraxt. Menga hozir kerak ko'mir, chunki qorong'ida boru yorug'roq qilib qo'ymasam noqulay bu yerda sindirish. Zonani yana bitta xona qilib qo'yaman-da. Bu yerni bitta xona qilib atrofini yopib turib, bir ikkita fakil qo'yib qo'ysam, keyin ikkinchi xonani ham yasashni boshlayman. Shunaqa qilib o'sha zona kattalashib boraveradi. Bu yerni ham sekin qurib ketaveramiz. Bolalar, shuncha mehnat uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bolalar. Kommentariyaga albatta bittadan o'luvchi qoldirib ketsanglar, xursand bo'lgan bo'lardim. Zonamiz ancha yaxshi bo'lib qoldi, katta bo'lib. O'sha zombilar ursa ham tushirib olmaydi. Pastga men uni urib tushirib olsam bo'ladi. Bu tez urolmaydi, menga o'xshab. Ana endi zonamiz ancha kattalashdi. Endi yana ko'proq bloklar olib, bundan ham katta zonaga yasab olamiz bolalar. Bu yoqqa bersak qo'ydim, keyin yonlariga sunduq qo'yaman. Sunduq qani? Sunduq yo'qmi? Mayli, bizga sunduqmi yoki bochkami farqi? Shu bochkaga solib turamiz narsalarimizni. Keyin yoniga sunduqlar chiqib qolsa, sunduqlarni qo'yib yuboramiz. Shu yerdan o'sha chegaralangan bo'ladi zonamiz. Bu yoqqa kattalashtirib ketaveramiz. Tushib ketadimi bunaqa qilsa, ustiga chiqib sindirsa. Voy, men sinmaydi o'yladim. Men o'ynagan One Block'da sinmasdi, ustiga chiqib sindirsa. Voy. Men o'sha anaqa mer buzilib qoldimi deb o'ylayman. Nima, faqat loy chiqyapti. Kerak narsa bersa-chi. Ha, rostdan shunaqa ekan. Nima ustiga chiqib sindirdim hozir, bilib turib boru bekor taxtalarim ketdi. Xato qilib qo'ydim-da. Normalroq narsa berlaring, kerak emas narsalarimiz. Taxta bo'ldi уже, VIPman-da. Nimaga kerak taxta, to'g'rimi? Normalroq narsa berlaring, normalroq narsa. Faqat loy chiqyapti-yu, men lapatga olib qo'yaman. Lapatga olishim kerak. Faqat loy chiqyapti-yu o'zi. Ora-orada tosh anaqa chiqib qolyapti, daraxt. Menimcha ikkinchi levelga o'tganda yaxshiroq narsalar bersa kerak. Tosh,
Lapatkani olib qo'yamiz o'zimizga. Lapatkada sindirmasam cho'zilib ketyapti, qo'lda sindirsam bor. Normalroq narsa berlaring, hech bo'lmasa tosh berlaring. Toshli lapatkami, nimadir yasab oling. Bu OneBlock faqat loy bilan taxta beradi deyman. Nima bu qovo? Qovo nimaga kerak? Qovo. Qovo nima qilaman? Normalroq narsa bersalaring shunga ko'ra. Ko'mirmi? Toshmi, temirmi? Birinchi tosh berib, keyin temir berish kerak. Hozir qanaqa olaman, to'g'rimi? Rostdan ham bu menimcha shunaqa loy bilan faqat taxta bersa kerak. Boshqa narsa bersa bo'lardi. Qachon rivojlanaman men? Men mer yaratib olishim kerak mana shu 100 kun ichida. Minecraft'dagi 100 kunda. Taxta VIP уже bor-ku. Ana bochkanchini ham tiqilyapti. Boshqa narsa bersa yaxshi bo'lardi. Ishini nima olding desanglar, ana boya aytdim-ku. Xonalar qilib ketaman, bo'lmasa bo'lmaydi-yu. Katta mer bo'lib qolsa ham zerikali bo'lib qoladi. Har xil xonaga har xil anaqa qilaman-da. Shuning uchun ish olib qo'ydim narixonaga chiqishga. Narixonaga ham qanaqadir boshqa narsalar qo'yib qo'ysam bo'ladi. Masalan, u yoqqa alohida sunduklarni, bu yoqqa karavotni qo'yib turib, shunaqa qilsam bo'ladi. Versakka alohida qilsam bo'ladi. Pechga. Hali ko'p narsalar chiqadi-yu. Ikkinchi levelda. Shularni alohida joyga qo'yaman-da, charkash-pulkash bo'lib yotmaydi. Zonani yana kattalashtiramiz. Blogim qolmay qoldi. Mayli, ozgina blok sindirib olamiz yana va zona kattalashtirishni davom ettiramiz. Jagota qolmaydi, bitta xonani. Bo'lmaydi. Atrofini o'zi yopib forishga harakat qilaman. Ba blok kerak, to'g'rimi? Atrofini loydan yopib forraman, taxtani bekor ketkazmay, keyin chiqmay qolmasin ikkinchi o'rinda. Shunaqa bo'ladi, yorug' paytlar. Ular shunaqa hisoblaganda, birinchi levelda yig'ib oladi taxtani, ikkinchi taymda bermaymiz, tosh yig'adi, keyin bo'ldi, taxta VIP bo'ladi deb hisoblab chiqazganda bu mirror. Kerak narsa bersa bo'lardi. Nima chiqdi? Yana taxtami? Boshqa narsa berilaring, ikkinchi o'ringa o'tkazib yubor yoki. Nima ko'ra zombilar bilan urushganim yaxshi nima qo'y. Qo'y. Birinchi marta jonzot chiqdi. Oldin men boshqa o'ynagan vamodoklarni ko'p chiqardi jonzotlar. Boshidan boshladi уже 7-8 sindirishlarimdan sunduklar chiqardi. Bunda faqat taxta beryapti. Ikkinchi o'ringa qachon o'tar ekan bu? Yorug' ham tushyapti shekilli, menimcha уже yorug' tushgandek tuyulyapti. Yorug' tushmoqchi ekan endi. Oho, taxtalar ham ko'payib ketdi-yu. 7 ta qizil taxta, 5 ta anaqa oqidan bor ekan. Shu quyoshmi? Shu quyosh. Ana orqada oyda. Shu quyosh ekan. Yana taxta chiqyaptimi? Mayli, taxta qamlab turaylik, ikkinchi o'rinda bermay qoladi, shunaqa odati bor u bloklarni. Bo'ldi, lekin taxta VIP menimcha yetadi. Agar yetsa yana bilmadim. Bolalar montajda videoni tezlashtira olmasam bor-u, faqat bitta narsa chiqyapti-da. Zerikali bo'lib qoladi video ham. Xo'p, qovo chiqibdi bitta, boshqa narsa shu ham. Kerak emas narsa-da, bu ham. Ikkita qovo ham bor ekan. Yana ikkita menga anaqa kerak. Qo'y juni. Shunda anaqa olaman. Karavat o'zimga yasab olishim kerak. Hali keyingi tunda ham uxlab olaman-da, shu bilan ertalab bo'ladi. 2 kun tugadi shu bilan. Hop, menga nima kerak? Menga lapatka, qilich ham olib qo'yishim kerak keyin bor. Qilich kerak emas, nima qilaman, to'g'rimi? Moblar kam chiqyapti-yu. O'ldirmoqchi bo'lsam, lapatka to'rib o'ldirib yuboraman. Bizga bolta kerak, chunki taxta ko'p chiqyapti van blokdan. Ketib yana sindirishga o'tib boramiz. Bolta bilan chopsak tezroq bo'ladi. O, sunduk. Voy, shu sundukdan ham kerak bo'lsa, narmay narsa chiqadi deb o'yladim. Mayli, shunisiga ham shukr, boshqa narsa chiqdi birinchi marta. Birinchi marta boshqa narsa chiqdi. Ana ikkinchi levelga o'tdim. The Dark Biome. Endi mana zo'r narsalar chiqishni boshlaydi bolalar. Endi bu yoq qizuv. Kundan kunga qizuvlashib ketadi bolalar video. Ketma-ket ko'ringlar,
O'sha 50 ta qismga bo'lib chiqazaman 2 kunda. Ko'ringlar hammasini ketma-ket. Ancha qiziq bo'ladi. Oxirida bir katta imperiya tuzib yuborsam kerak o'zim uchun. Xo'p, mana bunaqadan olib qo'ymasak bo'lmaydi. Nima deysizmi? Kirkadan ikkita olib qo'yamiz. Albatta bu yerda faqat endi toshlar chiqadi deb o'ylayman, chunki shu boshlanishdan tosh chiqish boshladi. Ha, aytdim-ku. Boya iloji chiqatuvdi. Yana iloyimi? Boya iloji chiqatuvdi, endi soch ekanda shuni o'rniga. Varden to'g'ri, ana Varden spam bo'ladigan joy ham chiqyaptimi? Shunaqa joyi bloki bor-ku. Shunaqa ham chiqyaptimi? Shunaqa ham chiqyapti bor-ku. Endi faqat tosh chiqib kuydirar ekan. Mayli, tosh bizga kerak. Hozircha biz hali toshdan pechka yasashimiz kerak, keyin kirkali, bolta, shunga o'xshash narsalar yasab olishimiz kerak. Toshdan keyin bizga o'sha tosh ham kerak bo'lmay qoladi. Toshdan hozircha kirka yasab turaylik, tezroq sindirish uchun toshni. Hop, ana kirka oldik. Endi qolgan hamma narsani joylab tashlaymiz bochkaga. Shu toshli kirkada sindirsak tezroq sinadi. Vaqtni ham tejaymiz. Ketdi bo'lmasa yana sindirishga o'tib ketamiz. Oltin sindira olmayman uni. Nima oltin berdi menga? Temir ham chiqqani yo'q. Bilmadim lekin. Sal disko'roq ham blok ekan, mayli. Yana oltin. Nima qilamanmi oltinni? Qanaqasi olaman buni, ey. Kallani ishlatib beringlar narsalarni. Yana oltinmi? Oltin olmaydi-ku toshda, ey. Temir ham chiqqani yo'q-da, to'g'rimi? Qurbaqaga nima bor endi? Urib pastga tushirib yuborganman shu buni. Nimaga kerak bu? Lekin oltin chiqqaniga xursand bo'lmoqchi edim. Keyin esimga tushib qoldi anaqa borligi. Nima edi? Yo'liga shunaqa temir bermadi-yu. Yana qurbaqami? Mayli, sindiraveramiz. Yaxshiroq narsa chiqquncha kutib o'tiramiz. 3-o'rinda nimalar chiqar? Menga temir bermasdan oltin beryapti. Ishqilib keyingi o'rindan olmos chiqavermasa bo'ldi. Temir ham bergani yo'q. Yana oltin bor-ku. Oltin nima qilaman? Super chest. Nima bor ekan buning ichida? Oy, bizga kerakli narsalar. Oltin kirka, lekin oltin kirka bilan oltinni o'zini olmaydi. Shunisi ham olmos kirka bo'lganda cho'tki bo'lardi. Xo'p, bizda bitta olmos bor. Hop, ancha yaxshi bo'ldi shu sunduq omadli chiqdi. Bundan keyin ham yana shunaqa yaxshiroq narsa chiqsa, albatta qiziq bo'lib ketardi bor-ku. Boydan beri bir xil narsa chiqyapti. Yonga tegib ketdi-da bu ham. Buni sindiramiz. Yana olmos bilan sindirib bo'lmaydi-da. Buni sindirib bo'lsa ham mayliga. Sindirib bo'ladi, bermaydi-da. Qo'rqitib yubordi bu. Katta qanaqadir menga hujum qiladigan mob chiqib keldi. Ammo pamchingga qo'shilganman. 121 danmi? 120 dan qo'shilgandi. Chunki oldin ko'rmaganman-da. Buni 117 da o'ynardim. O'zi oldin, hozir 121 da o'ynayman. Oldin bo'lmasdi, 117 da. Buni urib tushirib yuboramiz. Menga xalaqit beradi bekorga ham bitta blok sindirayotganimda. Har biratan xafa bo'lmang. Qurbaqani urib tushirib yuborishim kerak. Naq sakri yurtib berdi. Har qurbaqa uncha katta emas, uncha xalaqit bermaydi. Uni tushirib yuboramiz hozircha. Shafqat qildim. Sunduqqa narsalarni joylab yuboray, xalaqit beryapti bular. Oltin kirkani solib qo'yganim yaxshi, chunki oltin kirkani hozir tugatib qo'ysam bo'lmaydi. Bekorga oltin kirka bermadi menga. 3-o'rinda olmoslar chiqadi-yu. O'shanda oltindan olmoslarni olaman, lekin olmosdan kirka yasab olib bo'ldi, yo'q ketdi. Yana sunduq. Nima bu ikkita suyi? Nima qilaman men buni? Men hozir kamida bir almazlar berib yuborsa kerak, izmirud nimadirlar chiqadi. Izmirud nima qilaman? Izmirud kerak emas. Zo'r narsa chiqadi deb o'yladim. Xudo ochsam ikkita dona suv yetiribdi devor. Yomon ham qildi lekin. Yana sunduq. Yanami? Nimaga suy nima qilaman? Ana yerga nima bor ekan endi? O'tli yerga. Yomon ustimdan kulishyapti. Yanami? Nima qilaman? Men shuncha suyini. Suyga g'ajib o'tiramanmi? Suyini yonida o'rgimchik to'ri nima bor ekan? Ammo qo'y yaxshi-yu, lekin oq qo'y bo'lganda yaxshiroq bo'lardi. Chunki undan ikkita bo'lardi-da, menda qo'y junda.
Yana oltin boru, atilab qolibdimi bular? Qanaqa olaman bu oltinni man? Yana oltin. Berlaring temir keyin berur oltinni. Voy. Tezroq men uyimni ko'tarib olishim kerak. 4 ta blokli qilib anaqa qilsam bo'ladi. Bemalol sakrayveraman uyda. Ikkitali qilib qo'ysam sakrab bo'lmaydi. Balandligini. Keyin o'sha yopib yuboraman, eshik qilib, keyingi xonaga o'tishga mos qilib. Mana bu turgan almaz menga motivatsiya berib turibdi. Hamma narsani joylab tashlamasam xalaqit beryapti. Mana bu sunduqlarni qo'yib tashlasam bo'larkan. Qo'yib qo'yaman buni. 4 ta sunduq bo'lsa, naryoqda bitta sunduq bor. Shuni ikkitali qilib qo'ysam, 5-sini ham qo'yib qo'yaman, hech narsa qilmaydi. Balki buni o'rniga hozir pechka olib borarman, aytgancha menda tosh bor. Bemalol VIP toshimiz. Hop, endi uy ko'tarishdan boshlaymiz avvalo. Devorini ko'tarishdan. Ketdim men, qurishni boshladim. Videoni tezlashtirib yuboraman. Bolalar mehnatimizni, shuncha mehnatimizni qadrlagan holda obuna bo'lib ketinglar, like bosib. Sizlardan nima ketadi? Tekin obuna bosib ketinglar. Mana men uyimni devorini ham ko'taryapman. Ana ko'tarib bo'ldim. Endi bu yoq tarafidan eshik ochib qo'ysam, nariyoq xonani keyin qurishni boshlayveraman. Bu yoq devorini yopaman, keyin yopib yuborarman. Men o'yladim, yoqdan narigi xonaga chiqishga joy qolaman deb o'yladim. Lekin keyin fikrim o'zgarib qoldi-da. Hozir bu ikkita eshik qo'yib qo'yamiz. Albatta, 3-eshik yana u bitta o'zi qolib ketadi. Uni sunduqqa joylab yuboraman keyin. Otib yubormang-a. Bechora bola ham odammi, to'g'ri? Odam emas eshik. Men bu sunduqqa borib, kerak emas narsalarni joylamasam yurolmayman-da qanaqadir borib. O'xshamaydi. O'sha xuddi hayotdagidek-da, qo'limda narsa tursa qanaqadir noqulay tuyuladi. Endi tosh chiqib kuydiryapti, borib boshqa narsa chiqmayapti. Boya daraxt bilan yer chiqib, yer blok chiqib kuydiryapti. Hozir tosh bilan blok chiqyapti. Hop, pechka olib olaman. Albatta, pechkani nariyoq sunduq turuvdi bitta o'zi, o'shani olib tashlayman, o'shani o'rniga qo'yib yuboraman. Bu disko nima qiladi? Joy yo'q bunga. Joy bor, bunga narsa qo'yishga yo'q narsa. Turaversin, kerak bo'lib qoladi, unga ham joy topilib qolar. Joy topilgani bilan men bunga nima qo'yardim, to'g'rimi? Narsalarim ko'payib ketib qolsa, keyin uni olib qo'yib qo'ysam bo'ladi bir chekkaga. Boshqa narsa berlaring, narmandiroq narsa. Temir chiqsin, nimaga chiqaveradi bu oltin? Temir bersa, keyin oltin bersa, o'sha bemalol kuchayib ketsam bo'ladi-da. Yaxshi qo'y chiqdi bolalar. Endi ikkita bo'ldi anaqam. Qo'y juni yana bitta bo'lsa bo'ldi o'sha. Kalit yasab olaman va uxlab yuboraman. Yana bitta chiqazlaring qo'y, yana bitta ber qo'y. Oq qo'y faqat, qora emas. Shu deganimga qorasini chiqazib beraman deb ham. Sigir. Xursand bo'lib ketdim endi qo'y beramikin deb o'ylab. Mayli, buni go'shti ham kerak bo'lib qoladi. Ovqat ham kerak bo'lib, to'g'ri? Yana oltin beryapti. Temir berlaring. Temir ber. Qo'y chiqquncha, qo'y spam bo'lguncha shu videoni 5x tezlashtirib turdim shu joyini. Mana oxiri qo'y chiqdi bolalar. Endi biz bemalol karavot yasab va uxlab borib bir kunimizni o'tkazib yuborsak bo'ladi bolalar. Xo'p, yana ozgina buzamiz, karavot yasashga shoshilmaymiz. Endi sunduqqa bir hamma narsani joylashtirib chiqsam, endi bemalol yuraman keyin. Narsam o'zim ko'payib ketdi boru, hamma narsani joylab anaqa chiqmasam, sunduqimiz yetmaydi. Shuncha sunduq bo'lsa ham. Ikkita qo'y go'shti, yo'q qo'ymadim, molmi? Короче, 3 tami, 2 tami qo'y go'shti, 3 tami, 2 tami mol go'shtimi shunaqa bor. Esdan chiqib qoldi shu payt bor. Mana endi biz bemalol karavot yasab olsak bo'ladi bolalar. Mana karavot.
Qaqib qo'yamiz endi uni. Mana mamtga qo'ysak, keyin yana bitta tortib olib, keyin sovuramiz. Hop, uxlavordik mana. Mana uyqudan ham turdik. 10 sekund uxladik o'zi ham. 10 sekundgina. Mana bizani birinchi, ikkinchi kunlarimiz ham muvaffaqiyatli o'tdi bolalar. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib ketishni unutmanglar. Bundan keyingi qismlarni ham kutib qolinglar bolalar. Hammaga xayr, hammaga rahmat shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, salomat bo'linglar.